Bo'ldi, xudo xohlasa. 150 million bo'ldi, 40 millionni berasiz, qolganini ish qilib kelishdik. Rozimisiz shunda? Biz rozi. Bering. Shunda 40 million bang. 74, 40, 30 bilan 40 bang. Bo'ldi. 30, 40. Rozimisiz, sahib? To'ylar yaxshi kunlar. Nomasi sotdingiz. To'ylar aydang. Tabriklaymiz. Yaxshi kuning yarasin. Ayting, niyatlaringiz bo'lsa yoki paxta haqida. Yaxshi bolalar, rahmat. Biz shu pullarim sizlarga ham yaxshi kunlaringizga bersin. Bolalaringiz oldida sog' yuring. Bu yoq Yakubboy avto salon ekan. Buni oldik. Mashinalari zo'r ekan. Sizlardan tavsiya qilamiz, xudo xohlasa. Rozimisiz, sahib? Biz rozi. Ayting, Safar aka. Sog' salomat. Topqalar to'ylar bersin. Bolalar Yaxshi, to'ylar yaxshi kunlar aydang. Havo bo'ldi. Kobaltimiz baraka oldi, ha. 20-yil. Mashinamiz ideal holatda sotildi, xudo xohlasa.